Ana menga sport qiladi bittasi. Bilasizku, haligi. Qoyshiq, pishiq tashodi hamma yo'g'ini. Bugun borib to'g'rilatib keldim. Mika nima deydi? Voy unaqa narsa qilmang. Qaray, sport kelib bo'lmaydi. Nimasi? Yerda o'sib ketasiz qilamiz. Asta, bir qator. Bo'ldi. Жасмин, что делаешь в свободное время? В свободное время ругаюсь. Скандал делаю. От тоски. Лёвис чётки бопты. Профессионал вообще ишларыны көріп, оғзым очылып, борып қылдырып келдім. Жүдеям очередь көплік үчін яланып, яруарып, толейма көпіра ұстыдан деп, борып қылдырып келдім. Toshingizni udarib qildirsangiz ishib ketadi 7 kun. Men professionalga ketyapman. Vobshe 3 martada dog'i ham qolmaydigan joyga ketyapman. Pitcherda eng kuchli masterga ketyapman uchirgan. Siz linza taqyapsiz-a dedi. Men unaqa narsalar qalang qazang narsalar taqmayman. Ha? Ha? Aytish kerak deydi taroq, kech qoldinglar endi. Hozir efirim tugasin. Shampun balzam kuting. Klor bor-ku? Ha, zakaz qilib beraman hozir efir tugasin. Manzuraga o'xshab qopsiz. Qo'ying yo. Nimadan qo'shig'im nomi? Ya sevdim-ku. Nimadan? Ha. Turmushga chiqish niyat bormi dedi? Yo'q. Mushga chiqish niyat bor. Turmushga yo'q. Buni rosa bunni mutib pastchi qichishyapti. Chiroylisiz bilaman, bilaman. Semirib ketyapman to'lqam. Yasanib qayoqqa bordim? Bugun nimaga bordim? Qoshiq labimni qildirgani. Keyin mana Sitora xondoldiga keldim. Guli qizlar kelgan, tirnoqlarimni go'zallashtirgani. Sitora xon abishat qilaveradi, har doim shilib oladi tirnoqlarimni, bu chekkalarini. Ajinga qo'rqib qarab-qarab turibman, yulib olmasin deb. Sit Niginani qachon erga beramiz, voy? Olmayapti, majburlasak ham olmayapti. Bitta bolani urib olib kelsak ham olmadi. Mana o'tirib olaman. Yo'q, hozirgi yo'q bo'lsin. Yo'q. Ne, sinov deb bag'rimni tilmayman, tilmayman. Aslida kerak yo'q edi-da. Ehtiyot bo'lib, iltimos, chekka-chekka sonsiz bo'ldi. Shart emas. Потому что мен маска паскала қыламан ғой. Джинсиз нима дейді? Еркек. Еркек, жайдар еркек джинсын. Polizi şimdi tutunuge tekizip başlıyız ya. Üyetizge, büyetizge işlerimi görüştüm. Polis tepesi ya, Allah'ın tepesi ya. Oy, küdür o mey. Ha, kanizge aylantıp çıkayım. Doğru mu aylantıp? Aylantıp çıkayım. Ken ahir geçe yok var siz gerek. Sınav tek bağrımını tılmayman, tılmayman. Dardlarimga parvo qilmayman, qilmayman. Yaxshiyam yonimda bor juftu halolim.
Jasmin opa soch qan dedi mana soch. Orqa yig'ishtirib olganman. Turkiyaga qachon kelasiz dedi. Taparo edim. Sizga ko'p marotaba xat yozdim dedi. Yozmang opa. Pulim yo'q sizga yordam beradigan. Kambag'al ayol bo'lsam, bitimam yo'q sotib sizga beray desam opa. Xatlar yozmang. Bir xat yozdim satırları deyip menge dardizi yazdı menge opa darttan yaraldı deyip men okuşki toqatım yok umuman siz dartli sapşenyalar izza губы огонь dedi мне тоже очень нравится контр смотрите как ровно королевский. Sitora xonim kim qilyapti? Sitora xon. Kim qilyapti? Sitora xon Ishon Turayeva. Turayeva Ishon xon. Tirnoq qilyapti. Yerga tegdingizmi? Google kod yo master русский. Да, русский, русский. Очень элитный салон пошла. 16000 рублей стоит Google.